Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Kanalimizda xush ko'rdik. Mana o'tgan darsimizda biz sizlar bilan mana bu ryukzakni tag qismini to'qilishini o'rganib olgandik. Endi bugungi darsimizda bu ryukzakimizni tepa qismini to'qilishini o'rganamiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qib olamiz. 1 2 3. Endi mana bu tepa qismini to'qish uchun ustunchalarni mana bu tarzda to'qib olamiz. Omak petlamizni ilib olganimizdan so'ng kruchogimiz mana bu ustunchalar orasidan o'tkazilib, keyin ishchi ipimiz tortib chiqariladi. Mana bitta ustuncha to'qib olamiz. Yana xomaki petli ilib olganimizdan so'ng keyingi ustunchamiz orasidan kruchogimizni kirgizib yana bitta xomaki petlali ustuncha to'qib olamiz. Mana yana xomaki petli ilib olamiz. Keyingi ustunchamiz orasidan kruchogimizni kirgizib ishchi ipimizni tortib chiqaramiz. Yana bitta ustuncha to'qib olamiz. Mana shu tarzda aylantirib ustunchalarimizni to'qib olamiz. Mana qator oxiriga yetib keldik. Endi mana bu yerini birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bir qator nakidli ustunchalar bilan to'qib chiqdik. Esingizdan chiqmasin, bu ustunchalarimizning sonini har qatorda sanab turishingiz kerak. Mana birinchi qatorni to'qib oldik. Endi ikkinchi qatorni ham nakidli ustunchalar bilan to'qib olamiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qib oldik. Har bitta ustunchamiz ustidan bittadan nakidli ustunchalar bilan yana aylantirib to'qib olamiz. Mana ikkinchi qatorimizni ham to'qib oldik. Birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib olamiz. Endi yana 3-chi qatorimiz ham nakidli ustunchalar bilan bir qator to'qiladi. Mana 3-chi qatorimizni ham to'qib tugatib oldik. Birlashtiruvchi petlar bilan birlashtirib olamiz. Mana 3 qator nakidli ustunchalar bilan aylantirib to'qib chiqdik. Endi keyingi qatorlar hurpaygan ustunchalar bilan to'qiladi. Har xil ranglardan foydalanib to'qsangiz bo'ladi. Mana hurpaygan ustunchamiz mana bu tarzda to'qiladi. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qib olamiz. Endi mana bu 2 ta ustunchalar orasidan bitta hurpaygan ustuncha to'qib olamiz. Bitta xomaki petli ilib olamiz kruchogimizga. Endi mana bu arkamiz ichidan kruchogimizni kirgizamiz va bitta petli to'qib olamiz. Yana bitta xomaki, yana bitta petli to'qib olamiz. Yana bitta xomaki, yana bitta petli. Endi kruchogimizni, endi ishchi ipimizni mana bu kruchogdagi hamma petlalar ichidan tortib chiqaramiz. Mana
Yana bitta petli to'qib olamiz. Endi o'rtada ikkita ustuncha tashlab, keyingi ustunchalar orasidan yana hurpaga ustuncha to'qiladi. Xomaki petli ilib olamiz. Bitta petli to'qib olamiz. Yana xomaki. Yana bitta petli, yana bitta xomaki, yana bitta petli to'qiladi. Endi ishchi ipimiz mana bu kruchokdagi hamma petlalar ichidan birdaniga tortib chiqariladi. Yana bitta petli to'qib olamiz. Endi o'rtada yana ikkita mana bu ikkita ustunchadan keyin mana bu oraliqdan yana bitta xurpaygan ustuncha to'qiladi. Bitta, ikkita, uchta. Endi ishchi ipimiz hamma petlalar ichidan to'qib chiqariladi. Yana bitta petla to'qib olamiz. Yana o'rtadan ikkita ustuncha tashlab, keyingi ustunchamiz orasidan yana xurpaygan ustuncha to'qiladi. 1 2 3 ishchi ipimizni tortib chiqaramiz, yana bitta petla to'qib olamiz. O'rtada yana ikkita ishchi ip, ikkita ustuncha tashlab, mana bu oraliqdan yana xurpaygan ustuncha to'qiladi. Mana ishchi ipimizni hamma petla ichidan to'qib chiqaramiz, yana bitta petla to'qib olamiz. Mana shu tarzda bir qator aylantirib, mana shu rangdagi ipda xurpaygan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana qator oxirigacha to'qib keldik. Birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz. Endi ikkinchi qatorimizni mana bu oq rangli ipda to'qiyman. Siz o'zingizni xohishingizga qarab boshqa rangdagi ipni tanlashingiz ham mumkin. Mana yana qatorni ko'tarish uchun 3ta zanjir to'qib olamiz. Yana bitta petla to'qiymiz. Endi xurpaygan ustunchamizni mana bu ikkala xurpaygan ustunchalar orasidan to'qib chiqaramiz. Bitta, ikkita, uchta. Endi ishchi ipimiz hamma petlalar ichidan to'qib chiqariladi. Yana bitta petla to'qib olamiz. Keyingi xurpaygan ustunchamiz mana bu ikkita ustunchalar orasidan to'qiladi. Bitta, ikkita, uchta. Ishchi ipimiz hamma petlalar ichidan tortib chiqariladi. Yana bitta petla to'qib olamiz. Keyingi ustunchalar orasidan ham xurpaygan ustuncha to'qiladi. Mana shu tarzda aylantirib qator oxirigacha to'qib olamiz. Endi mana shu tarzda xurpaygan ustunchalarni har qatorda ranglarini, ipni ranglarini o'zgartirib to'qishda davom ettiramiz. Bu ustunchalarimizning qatori 17 ta qator to'qib olinishi kerak. Mana xurpaygan ustunchalar bilan har xil rangli iplardan foydalanib aylantirib to'qib chiqdik. Bu ryukzagimiz mana bu ryukzakka qaraganda ozgina kattaroq chiqyapti. Shuning uchun xurpaygan ustunchalarimizni qatorini 20 ta qilib to'qib oldim. Endi mana bu tepa qismini to'qiymiz. Bu tepa qismi 5 qator nakidli ustunchalar bilan aylantirib to'qib chiqiladi.
Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qib olamiz. Mana bu hurpaygan ustunchalarimiz orasiga bitta ustuncha to'qib olamiz. Nakidli ustuncha. Keyingi ustunchamiz mana bu hurpaygan ustuncha ustiga to'qiladi. Keyingi ustunchamiz yana mana bu hurpaygan ustunchalar orasidan to'qiladi. Keyingisini yana mana bu hurpaygan ustuncha ustiga to'qiymiz. Yana hurpaygan ustunchalar orasidan bitta ustuncha. Endi mana bu hurpaygan ustunchamiz ustidan nakidli ustuncha to'qib olamiz. Hurpaygan ustunchalar orasidan bitta nakidli ustuncha. Endi hurpaygan ustunchani ustiga bitta nakidli ustuncha. Mana shu tarzda aylantirib to'qib chiqamiz. Mana shu nakidli ustunchalardan 5 qator aylantirib to'qib olinadi. Mana nakidli ustunchalar bilan to'qib chiqdim. Bu ryukzagimiz kattaroq bo'lgani uchun 5 qator emas, 6 qator nakidli ustunchalar bilan aylantirib to'qib oldim. Endi bu ryukzagimizni mana bu qopqoq qismini to'qib olamiz. Bu qopqoq qismi mana bu bir tomoniga to'qib olinadi. Hozir ustunchalarimiz soni 122 ta. 2 ga bo'lsak 61 ta. Mana ustunchalarni to'qishda davom ettiramiz. Mana bu yarimini. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qib olamiz. Hammasi bo'lib 61 ta ustunchalar bilan to'qib olamiz. Mana shu tarzda. Mana bu yerigacha. Mana 61 ta ustunchalar bilan to'qib oldik. Endi to'qimamizni aylantirib 3 ta zanjir ko'tarib to'qib olamiz qatorni ko'tarish uchun. Endi mana bu ikkala yonidan, bu tomondan va bu tomonidan ham bittadan ustunchalarni qisqartirib olamiz. Qisqartirish mana bu tarzda bajariladi. Mana bu birinchi petli ichiga ichidan bitta petla to'qib olamiz. Yana bitta nakid. Endi keyingi petlamiz ichidan ham bitta petla to'qib olamiz. Mana endi mana bu krючokdagi 4 ta petla ichidan ishchi ipimizni tortib chiqaramiz. Keyin esa 2 ta petla ichidan to'qib olamiz. Mana bu yerida bitta ustunchamiz qisqartirib olindi. Endi qator oxirigacha nakidli ustunchalarni to'qib chiqamiz. Qator oxirida yana bitta ustunchani qisqartirib olamiz. Mana oxirgi qatorda mana bu tarzda ustunchamizni qisqartirib olamiz. Nakid ilib olamiz kurchogimizga
Ana bu birinchi petli ichidan petli to'qib olamiz. Yana nakid, endi kruchogimizni keyingi petli ichiga kirgizib, bitta petli to'qib olamiz. Endi ishchi ipimizni mana bu 4 ta petli ichidan o'tkazib, keyin esa 2 ta petli ichidan to'qib olamiz. Mana bu yerda 2 ta ustunchamiz bitta ustunchaga aylandi. Endi qator oxirida yana bitta ustunchamizni to'qib olamiz. Endi to'qimamizni aylantirib olamiz. Qatorni ko'tarish uchun yana 3 ta zanjir to'qib olamiz. 1, 2, 3. Endi bu qatorimiz mana bu tarzda to'qiladi. Mana bittalik arka uchun yana bitta petli to'qib olamiz. O'rtada bitta ustuncha tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta nakidli ustuncha to'qiladi. Yana bitta petli to'qib olamiz. O'rtada yana bitta ustuncha tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan nakidli ustuncha to'qiladi. Yana bitta petli to'qib olamiz. Yana o'rtada bitta ustuncha tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan nakidli ustuncha to'qib olamiz, yana bitta petli. Yana o'rtada bitta petli tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan nakidli ustuncha to'qib olamiz, yana bitta petli. Mana shu tarzda o'rtadan bittadan o'rtasida bittadan ustunchalarni tashlab to'qib olamiz qator oxirigacha. Mana qator oxirigacha to'qib oldik. Endi bu qatorimiz ham xuddi shu tarzda to'qiladi. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir, arkasi uchun yana bitta petli. Mana bu ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi, yana bitta petli. Endi keyingi ustunchamiz ustidan ham nakidli ustuncha to'qiladi. Yana bitta petli to'qib olamiz. Mana shu tarzda qator oxirigacha to'qib olamiz. Endi mana bu qatorimizda har bitta mana bu arkalarimiz ichidan hurpaygan ustunchalarni to'qib olamiz. Mana qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qib olamiz. Mana bu birinchi arkamiz ichidan bitta hurpaygan ustuncha to'qib olamiz. Endi keyingi arkamiz ichidan ham yana bitta hurpaygan ustuncha to'qiladi. Keyingi arkamiz ichidan ham bitta hurpaygan ustuncha to'qib olamiz. Mana shu tarzda qator oxirigacha har bitta arkamiz ichidan bittadan hurpaygan ustunchalar bilan to'qib olamiz. Mana endi bu qatorda ikkala chekkasidan bittadan hurpaygan ustunchalarni qisqartirib olamiz. Mana qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qib oldik. Endi hurpaygan ustunchamizni mana bu birinchi arkamiz ichidan emas, mana bu keyingi mana bu ikkita ustunchalar orasidan to'qib olamiz. Mana endi qator oxirida ham bitta ustunchamizni qisqartirib olamiz. Mana endi mana bu qatorimizda ham ikkala yonidan bittadan hurpaygan ustunchalarni qisqartirib ketamiz. Mana shu tarzda 5 qator hurpaygan ustunchalar bilan to'qib olamiz. Ikkala chekkasidan har to'qiganda, har qatorni to'qiganda bittadan ustunchalarni qisqartirish esingizdan chiqmasin.
Mana 5 qator hurpaga ustunchalar bilan to'qib oldik. Endi atrofini aylantirib, nakitsiz ustunchalar bilan mana bu yerlarini ham aylantirib bir qator nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. Mana bu yeriga ikkita joyga tugma qadash uchun teshikcha ochib ketishimiz kerak. Mana bu tarzda to'qib olamiz. 3ta zanjir to'qib olamiz. O'rtada bitta hurpaga ustuncha tashlab, keyingi mana bu oraliqdan nakitsiz ustuncha to'qiladi. Mana bu yerda mana tugma uchun teshikcha ochib qoldirdik. Endi mana bu yerda ham yana bitta shu tarzda to'qib olamiz. Mana bir qator nakitsiz ustuncha bilan to'qib chiqdik. Endi yana bir qator nakitsiz ustunchalar bilan aylantirib to'qib olamiz. Mana bu yerda zanjirchamiz ustidan 5ta nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 Mana bu yerda ham, mana bu zanjirchamiz ustidan 5ta nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olinadi. Mana qopqoq qismini aylantirib yana bir qator nakitsiz ustunchalar bilan to'qib oldik. Endi mana bu old qismi nakitli ustunchalar bilan to'qib olinadi. Mana bu yerida, mana bu chekkasidan 2ta ustunchalarni qisqartirib olamiz. Mana birinchi petlamiz ichidan to'qib oldik. Endi kurchog'imizni keyingi petli ichidan kirgizib, yana petli to'qib olamiz. Spitsamizga ishchi ipni ilib, birinchi 4ta petli ichidan to'qib chiqaramiz. Keyin esa 2ta petli ichidan to'qib chiqariladi. Mana bu yerda bitta ustuncha qisqartirib olindi. Endi yana bitta ustuncha qisqartirib olamiz. Birinchi petlamiz ichidan to'qib chiqaramiz, keyin esa ikkinchi petla ichidan. Mana ishchi ipimizni 4ta petla ichidan to'qib chiqardik, keyin esa 2ta petla ichidan. Qolgan ustunchalarimizni qisqartirmasdan mana bu qatorimiz oxirigacha to'qib kelamiz. Mana bu yerda ham yana 2ta ustunchalarni qisqartirib olamiz. Mana qator oxirida yana 2ta ustunchalarni qisqartirib olamiz. Oxirida birlashtiruvchi petlar bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana aylantirib to'qib chiqdik. Mana bu ryukzagimizni ham to'qib oldik. Endi mana bu lyamkasi to'qiladi. Bu lyamkasi uchun 84ta zanjir to'qib olinadi. Keyin 2 qator nakitli ustunchalar bilan to'qilib, keyin aylantirib nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqiladi. Mana shu lyamkadan 2ta to'qib olinishi kerak.
Mana 80 ta zanjir to'qib olib, qator nakidli ustunchalar bilan to'qib oldik. Endi aylantirib atrofini bir qator nakidsiz ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana ikkita lamkasini ham to'qib oldik. Ikki qator, yana bir eslatib o'taman. Ikki qator nakidli ustunchalar bilan bir qator aylantirib, nakidsiz ustunchalar bilan to'qib chiqdik. Endi mana bu ryukzagimizni, mana bu tag qismini aylantirib to'qib olamiz. Mana uch xil ipni birlashtirib tag qismini to'qiymiz. Nakidsiz ustunchalar bilan to'qiladi. Mana bitta nakidsiz ustuncha to'qib oldik. Bitta petli to'qib olamiz. O'rtada ikkita ustunchalarni tashlab, keyingi ustunchamiz orasidan yana bitta nakidsiz ustuncha, yana bitta petli. O'rtada yana ikkita ustuncha tashlab, keyingi ustunchalar orasidan yana bitta nakidsiz ustuncha, yana bitta petli. Mana shu tarzda ikki qator nakidsiz ustunchalar bilan aylantirib to'qib olamiz. Mana ryukzagimiz ham tayyor bo'ldi. Tugmalarini qadab oldik. Mana bu lamkalarni ham tikib qo'ydik. Mana bugungi darsimiz ham tugadi. Xayr, ko'rishguncha.